36 yildirki qalbimda faxr. Yuragim quvonchdan uradi mag'rur, qalbimda tuyaman o'zgacha g'urur, mangu yayrayversin ey ona tilim. Assalomu alaykum, hurmatli aziz yurtdoshlar. 21 oktyabr o'zbek tiliga davlat tili maqomi berilganining 36 yilligi mamlakatimizda keng shodiyona qilib nishonlanmoqda. Dilim yayrar so'zlaganda, nayz qalam izlaganda, kundan kunga chiroy ochding, ona tilim, jonu dilim. O'zbegimning iftixori, til millatning nomus ori. Ardoqlayman, ardoqlaydi sevib elim, ona tilim, jonu dilim. Bulbul kalomi o'zgalarga yaxlit hamisha, lekin sho'rlik to'tining holi o'zgalarga taqlid hamisha. Ona tilim, sen borsan shaksiz, bulbul kuyin she'rga solaman. Sen yo'qolgan kuning shubhasiz, men ham to'ti bo'lib qolaman. Hukm qilganlarni yoqtirmadim. She'r yozdimu bo'lak ishni qotirmadim. Tilim turib o'z tilimda gapirmadim. Bir eslasam eziladi bag'ri dilim, ona tilim, kechir meni, ona tilim.